Tekinga RP yoki bo'lmasam 350-500 egasi bo'lishini xohlaysizmi? Unda bu kanal aynan siz uchun. Salom do'stlar, sizlar bilan ISHTIXON PUBG. Agar kanalda yangi bo'lsangiz do'stlar, kanalga obuna bo'lishni, like bosib, kommentariyada ID yoki telefon raqam qoldirishingizni maslahat beramiz. Chunki aynan shu orqali siz har oy yakunida eng aktiv bo'lgan obunachilarimizga minnatdorchilik sifatida beriladigan 5 ta RPdan biriga ega bo'lishingiz mumkin. Buning uchun esa aynan qo'ng'iroqcha tugmasi sizlarga asqot qolishi mumkin. Do'stlar, yana bir yangilik obunachilarimizning soni 10 mingtadan oshganida do'stlar, YouTube kanali kommentariyasi yutuqlari uchun beriladigan RP'lar sonini 7tadan 10tagacha oshirish niyatidamiz. Va ISHTIXON PUBG Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yish orqali siz O'zbekistondagi eng arzon, ishonchli tezkor yuzlarni va videolarni oldindan bilishingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, sizlar bilan ISHTIXON PUBG, biz esa boshladik. Awesome. Можен кит чага. Я уйна гайд. Инда одам. Инда, магазин ичи. Яшин упат кулэнда. Кирда. Спит хала пьянки, а? Рейд, а ихте туризм ап, варе керепс. На, торп рейдиган алалар эм. Вот я. Улежит льдама? И? Фон? Watch out! Да.
Tasini. Yana oldi. Zavor do'pam. Watch out. Bular yo'q. Nimaga? Men prichilim yo'q, do'pam yo'q. Rakatta no gürtü. Arkada mı? İyi, kalk kalk kalk, bayna abi. Help. Yes. Orkada min minge zargın. Sen orkada sağda sıranım. Bana bana. Allah'ım oğlum akamurlayınız mı ya? Şatmıştan. Мородио, мама дара фарфан. О, хорош был, да. Мин орком ноду. Возвращал камень стиль. Watch out! E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa ostiga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling do'stlar.